Assalomu alaykum hamma-hammaga. Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bog'dod chorva bozoridan gapiramiz akalar. 2026-yil 18-iyun hafta kunimizga payshanba. Xudo xohlasa chorvaga qiziqqan aka-ukalarimizga Chorva Show kanaliga o'tib obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz akalar. Xudo xohlasa Bog'dod chorva bozoridamiz. Aka nech pul ekan? Bolasi bor. Ena bola 57 beryapti. Ena bola ekan, bolachasi bor ekan, sigir 57 million. Akalar, savdosi bo'lyapti. Xudo xohlasa 57 millionga baraka qilmoqchi bo'lib turishibdi akalar. Hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz akalar. Niyat qilganlar obuna tugmasini bosib, bittadan laykni bosib o'tib ketinglar akalar. Akalar simentalga chatishgan ekan. Xudo xohlasa bo'g'oz ekan. Aka necha oylik bu? 5 oylik bolachasi bor ekan akalar, xonida. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Kamida uylaringda, xonadonlaringda shunaqa zotdor chorvalardan turishini Allohdan tilab qolamiz akalar. Puli nechi pul aka buni? 40 40. 39 qilyapti. Bozor 39 qilyapti. 30 ta suti ham bor-da. Ha, 30 ta suti ham bor deyishyapti akalar. Xudo xohlasa. Telefon nomerini ayting. 202 202 0184. 0184. Aloqa chiqishaveradi. Xudo xohlasa Dastlabki deydi. dastavkasi bilan ekan akalar. Telefon qilib yanada ma'lumotni ochiq oydin aytib so'rab olishlaring mumkin. Xudo xohlasa akalar nasldor sigirimiz bolachasi bilan Xudo xohlasa Bog'dod chorva bozorida akalar obuna tugmasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketishingizni so'rab qolamiz. Albatta like esdan chiqmasin, podpisa tugmasini bosib o'tib ketinglar. Hamma mehnatlar shuncha chiroyli qilib videolar yoritib beryapmiz. Albatta sizlar uchun. Sizlar uchun birdan obuna tugmasini bosib, ketishlaringni so'rab qolamiz. Aka buni qancha suti bor? 10 litr sutga javob deyishyapti. Yeb ichish sog'ligiga javobi. Puli nechi pul puli? 40 million kami bor deyishib turibdi akalar. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz akalar. Aka telefon nomerini ayting. 90lik 855 851 55 55 51 20. 800 boshidan ayting. 855 855 51 20. 51 21 uzr akalar. 855 51 21 aloqa chiqib qiziqqanlar uchun savdosini qilishlari mumkin. Akalar G'unojin tarafga o'tdik. Xudo xohlasa o'zimizni местный g'unojinlarimiz Bog'dod chorva bozorida akalar, esdan chiqmasin, Bog'dod chorva bozorida. Aka, bular puli nechi puldan? 17 dan deyapmiz. 17 milliondan kami bor deyishyapti akalar. Bozor nechi pul qildi? Bozor 30 31. Jupiga bozor 30-31 million qilishibdi. Lekin berishmabdi akalar. Maqsad sotish. 30-31 millionga berishgan yo'q. Lekin maqsad sotish. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib, obuna tugmasini bosib, laykni bosib ketishlarini so'rab qolamiz akalar. Telefon nomerini aytib qo'ying aka. 91. 91lik 683 683 51 61. 51 61 akalar. Xudo xohlasa savdosi bo'lyapti ekan. Qiziqqanlar bir telefon qilib ko'rasizlar akalar. Akalar, g'unojinlarimiz albatta местный, o'zimizniki. Xudo xohlasa puli nechi pul bo'lardi? Ikkalasini 32 million qilib bermadik. Ikkalasini 32 millionga berishmabdi. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz akalar. Kimki niyat qilgan bo'lsa, albatta niyatiga yetib, uylarda to'la-to'la chorva bo'lsin molxonalarida. Telefon nomerini ayting. 99lik 99lik 123 123 47 23. 47 23. Qiziqqanlar сразу aloqa chiqinglar. Bag'dod chorva bozoridan akalar. Akalar, ikkalasi ham buzov deyishyapti. G'unojin, kuragi yo'q. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Jonivorlar turishini qaranglar. Bularga bittadan like bosmasalaring, albatta o'zinglarni kechirmas, kechirmay qo'yasizlar akalar. Puli nechi puldan aka bularda? 33 ham bermayapmiz. 33,5 millionga berilmayapti. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Bo'ylari 1.5 плюс минус atrofida akalar, hali buzov. Telefon nomerini ayting. 94lik 94lik 138 138 19 19 02. 02. Aloqaga chiqinglar akalar. Qiziqqanlar сразу aloqaga chiqib savdosini qilinglar. Akalar, o'zimizni местный. Xudo xohlasa bozor 13,5 million qilishyapti ekan. Qo'shilsa beraveramiz сразу deyishyapti. Bo'ylari 1.5 плюс минус atrofida akalar. Sigir qilaman degan aka ukalarimizga albatta tavsiya qilib qolamiz. Hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz akalar. Telefon nomerini ayting. 90lik 90lik 590 590 90 00. 90 00. Aloqaga chiqinglar akalar. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz akalar. Akalar, 2 million buqa tarafga o'tdik. 22 million 200 dan. 200 dan baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi. 22 million 200. Bular 20 dan bo'ldi. Xudo xohlasa Ha, bunisi 19 oldi. bu 19 million. Ha, bunisi bu ham 19. Hop. Nargilarichi? Bular sotamiz. Buni 20 Bular kami bor. endi sotamiz-da, xudo xohlasa. Nech bosh? Ko'rbosh. 4 bosh. Ha. Hop, puli nech 20 puldan? kami bor. Bular 18 dan kami bor. Xudo xohlasa telefon nomerini ayting. 90lik. 90lik 584 584 58 58 33. 33. Akalar, aloqaga chiqinglar. Bo'ylari 1.5 1.10 плюс минус atrofida akalar. Hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Obuna tugmasini bosib, like tugmasini bosib o'tib ketinglar. Kommentariyada o'z fikrlaringni qoldirib ketinglar akalar. Hamma hammaga nasib qilsin. Yeb ichish sog'ligiga javob. A? Zo'r yeb ichanlar. Доставка si qanaqa? Доставка tashlab qo'yaveramiz vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab yetkazib beriladi, muammosi yo'q. Hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz akalar. Bulari baraka bo'ldi. Akalar, o'zimizni местный. Xudo xohlasa Bog'dod chorva bozorida o'zimizni местный. Yemga tayyor desa ham bo'ladi. Olib borib, сразу yemga tashiydigan variantidan akalar. Bo'ylari biri 10, biri 15 плюс минус atrofida akalar. Puli nechi pul aka buni? Bular 25 dan kami bor deyapmiz. 25 milliondan kami bor. 45 million qilyapti Jupiga. jupiga. Jupiga 45 million so'rashyapti ekan akalar. Yetkazib berish xizmati bormi aka? Bor, bor. Telefon nomerini ayting. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Telefon nomerini ayting. 93 93lik 824 824 87 57. 87 57. Akalar, qiziqqanlar сразу aloqaga chiqinglar. Bozordan to'g'ri uylaringga boradi akalar, xudo xohlasa. Akalar, ko'cha so'rab turgan aka ukalarimizga o'zimizni местный. Xudo xohlasa like bosgan, подписка bosgan qo'llaring dard ko'rmasin. Qolamiz. Pulini puli 14,5 qildi. Bu 14,5. 14,5. Hop, 14 qildi. buni 14 qildi. Ha. Bu 14,5 million. Ko'raveramiz. Bu 14 million qilishdi. 28 millionga baraka qilaveramiz deyishyapti. Tog'amiz. Yetkazib berish dastlabkasi bormi? Yo'q, yo'q. Yo'qmi sizda? Xudo xohlasa. Pul yengil bo'lyapti bular. Telefon nomeri bormi? Ha, bor. 90lik. 90lik 292 292 64 64 77. 77. Aloqaga chiqinglar akalar. Ko'cha so'rab turgan aka ukalarimizga qiziqqanlar uchun faqat. Akalar, yana ko'chat so'rab turgan aka ukalarimizga Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Bo'ylari 1.5 плюс минус atrofida akalar. Hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Puli nechi pul aka bularni? 27 million qilyapti. Jupiga. Ha. Aha. Kami bor endi, 29 ga ham bor deyapmiz. 29 million kami bor. Dastlabki xizmatichi? Dastlabki bor. Bormi? Yetkazib berish, ha? Dastlabkasida muammo yo'q ekan akalar. Xudo xohlasa hamma hammaga nasib qilsin deb qolamiz. Niyat qilganlar obuna bo'lib o'tib ketamiz akalar. Telefon nomerini ayting aka. 91lik. 91lik 693 693 99 49. 99 49. Akalar, aloqaga chiqinglar. Qiziqqanlar uchun ketdi bijing. Akalar, sezonni o'tkazdirib, bo'lmasam sezonni ichida yurgan aka ukalarimizga sezonni o'tkazib olib bir shunaqa buzuvchilardan olib o'g'limga tashlab qo'yaman, niyat qilib turibman degan aka ukalarimizga buzuvchilarimiz, novvoschalar. Aka, bular puli nechi puldan? Aka, 15 dan kam bor deyapmiz. 15 milliondan kami bor. Kami bor. Dastlabkasichi? Dastlabkamiz emas aka. Yo'q. O'zimizdan boshlab Kelishilgan holda. Kelishilgan narx. Xudo xohlasa kelishilgan holda akalar. 15 milliondan kami bor deyishyapti akalar. Bozor 13 dan so'rashyapti aka. Bozor 13 milliondan Qilishdi. savdo qildi. Jicha kamiga tigi bor. Xudo xohlasa telefon nomerini ayting. 88lik 88lik 749 749 15 90. 15 90. Akalar, aloqaga chiqinglar qiziqqanlar uchun. Degan chiqishaveradi, doim ko'chatlar bo'ladi. Xudo xohlasa Bir-biridan ko'chat, zo'r narsa. Zo'r ekan, xudo xohlasa. Dastlabkasi kelishilgan holda. Aloqaga chiqinglar qiziqqanlar uchun. Akalar, hamma hammaga rahmat. Albatta, obuna tugmasini bosib, obuna bo'lib ketinglar. Sizlarga bundan ham chiroyliroq videolarni yoritib berishga harakat qilamiz. Albatta, vodiy bo'ylab. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirib ketasiz degan umiddaman. Chorva shouga o'tib, obuna bo'lib qo'yishlaringni so'rab qolaman.